Joriy yilning 8-9 mart kunlari Ichki ishlar vazirligi Dinamo jismoniy tarbiya va sport jamiyati Andijon viloyati kengashining taqvimiy rejasiga asosan huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamda harbiy xizmatchilar o'rtasida sportning voleybol turi bo'yicha sport musobaqasi o'tkazildi. Musobaqada jami 7 ta jamoalar, xususan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi, Andijon viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, 75-53 va 72-55 harbiy qismlar, Milliy gvardiya Andijon viloyati boshqarmasi, Andijon viloyati bojxona boshqarmasi xodimlaridan iborat terma jamoalar ishtirok etdi. O'tkazilgan musobaqa qizg'in va murosasiz bahslarga boy bo'ldi. Musobaqaning 3-o'rni uchun favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va 72-55 harbiy qism jamoalar o'rtasida kechgan shiddatli bahsda harbiylarning qo'li baland keldi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi va Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi terma jamoalar o'rtasida bo'lib o'tgan final uchrashuvida esa viloyat Ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasi raqiblariga hech qanday imkoniyat qoldirmasdan yaqqol ustunlikda 3-0 hisobida g'alaba qozondi. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlar tashkilotchilarning diplom, medal va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. O'tkazilayotgan bu kabi sport musobaqalari xodimlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish hamda ommaviy sport turlarini yanada rivojlantirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.